Migrantlar asir yoki qul emas. Kuch ishlatib, tepkilab, bir noinsoniy harakatlar qilib, tahqirlab, bir reyd tadbiri o'tkazish uchun ko'chaga olib chiqib ketayotganligi. Amerika Qo'shma Shtatlarida Trampga qarshi mitinglar boshlandi. O'zbekka dushman shart emas, o'zimiznikilar yetarli. Insofsizlar, haromxo'rlar shunaqa qilib sotyapti. Shu biletni kim sotgan bo'lsa, qiyomatda siz yoqangizdan ushlaydigan odam bor. Kunning muhim va dolzarb yangiliklari bilan Davronbek Tursunboyev. Assalomu alaykum. Siz Uzmon TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aziz obunachilar, bugun biz sizlar bilan Rossiyada migrantlarga bo'layotgan bosimlar haqida va Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentiga qarshi bo'layotgan mitinglar haqida gaplashamiz. Agar siz video rolikimizga tayyor bo'lsangiz, qani unda biz boshladik. Xabaringiz bor, bundan bir necha oy oldin Tramp AQSh prezidentligi lavozimiga o'tirganidan so'ng Oq uyda bir necha yangi qonunlarni joriy qilgan edi. Shulardan biri migratsiya qonunchiligiga ham ko'plab o'zgartirishlar kiritdi. Unga ko'ra, endilikda AQSh fuqarosi bo'lmagan, hujjatlari yo'q qochqinlar va AQShga noqonuniy ravishda kirib kelgan muhojirlar, hattoki asl kelib chiqishi boshqa davlatdan bo'lgan, keyinchalik esa AQSh fuqaroligini olgan fuqarolarga ham Qo'shma Shtatlarda qolishni taqiqlash joriy qilgan edi. Va bu bo'yicha Tramp ogohlantirish bilan chiqgan edi. AQSh 28-may kuni ushbu chiqarilgan qonun loyihasi qayta o'zgartirilib, barcha davlatlarni ogohlantirdi va bir necha davlat fuqarolarini ushlab, jinoiy javobgarlikka tortib, deportatsiya qildi. So'ng Kaliforniyaning Los-Anjeles shahrida juda katta prezidentga qarshi mitinglar boshlandi. Bunday mitinglarni bartaraf etish uchun Donald Tramp shahar atrofida ko'proq nazorat punktlarini o'rnatmoqda va Milliy gvardiyaning 2000 askari, mudofaa vaziri Pete Hegsethning 4000 ta harbiy dengiz piyoda askarlarini yuborgan. Vaziyat juda ham keskin tus olmoqda. Muhojirlar va ularni himoya qilib chiqqan xalq qo'zg'olon ko'tarib shaharni ostin-ustun qilishmoqda. Ambulance! Go to ambulance! We're the security guard. Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilayotgan O'zbekiston va O'rta Osiyo o'zbekzabon fuqarolar bunday miting va ommaviy yig'ilishlardan ogoh bo'ling. Aks holda o'zingiz ham jinoyatga sherik bo'lib qamalishingiz mumkin yoki deport bo'lishingiz ham mumkin. Siz nima deb o'ylaysiz? Ushbu mitinglardan so'ng Donald Tramp chiqarilgan qonunlarga yana o'zgartirishlar kiritadimi yoki yo'q? Izohlarda yozib qoldiring. Shu orada bundan oldingi videomizda Rossiyada Moskvadagi yotoqxonada migrantlarga kuch ishlatgan Rossiya xavfsizlik kuchlari haqida aytib o'tgan edik. 8-iyun kuni Stroginodagi yotoqxonada uyushtirilgan reydda xavfsizlik kuchlari u yerdagi erkaklarni haydab chiqargan. Sekin yurganlarni esa tepish va shapaloq bilan tezlashtirgan deya Baza nashri xabar bergan. Shundan so'ng bu holat bo'yicha Rasul Kusherboyev o'z munosabatini ham bildirib o'tdi va u migrantlar asir yoki qul emas deya tegishli organlardan holat bo'yicha tekshiruv o'tkazilishini so'rab video murojaat qilib chiqdi. Rossiya Federatsiyasining demak Moskva shahri tumanlaridan birida mehnat muhojirlarini Rossiyani o'sha maxsus kuchlari tomonidan, OMON tomonidan kuch ishlatib, tepkilab, bir noinsoniy harakatlar qilib, tahqirlab, bir reyd tadbiri o'tkazish uchun ko'chaga olib chiqib ketayotganligi, sudrab ko'chaga tashqariga chiqinglar deb
bir tepkilayotganlik holatlari bo'yicha videolar tarqaldi. Albatta odamlarning yuz tasviridan ko'rdikki, bu yerda o'zimizga tanish chehralar ham bor. Afsus, bu ba'zi holatlarda bizni mas'ul idoralarimizni, rasmiy shaxslarimizni, kerak bo'lsa elchixonalarimizni, diplomatlarimizni keskin qattiq bu masalaga yondashmayotganligi, kirishmayotganligi bilan ham bog'liq deb hisoblayman. Endi qizig'i mana va nihoyat bizni Vazirlar Mahkamasi huzuridagi shu migratsiya masalalari bo'yicha agentlik bor. O'shani Rossiyadagi vakolatxonasi boya munosabat bildiribdi. Ya'ni bu masala o'sha agentlikda Rossiyadagi vakolatxonasi tomonidan nazoratga olinibdi va nihoyat Rossiya huquq muhofaza qilish idoralaridan endi javob kutilyapti ekanki, sizlar bunga nima deysizlar deganday. Men aytgan bo'lardim, bu o'rinda agar birorta O'zbekiston fuqarosi bo'ladigan bo'lsa, bizni Tashqi ishlar vazirligimiz, bizni nima rasmiy idoralarimiz, elchixonalarimiz rasmiy nota yuborish kerak edi. U tomonga kerak bo'lsa qattiqroq buni olish kerak. Ko'ryapsiz-ku, biz O'zbekiston tomon birorta chet ellik fuqarolar, mana masalan hozir O'zbekiston hududida xitoyliklar, hindistonliklar juda ko'p ishlab yurishibdi. Birortasiga biz o'tirg'izib qo'yib, urib tepkilab ish qilganmizmi reydlar vaqtida? Hech qachon bunday qilmaymiz-ku. Lekin qarang, yoki Rossiyaning fuqarolariga, shu yerda ishlab yurganlarga, qani sani anaqa migratsiya bo'yicha qonunlarga rioya qilyapsanmi, yo'qmi deb biz tepkilamaymiz ularni. Unaqa munosabat qilmaymiz. Lekin doimiy ravishda shunaqa bizlarnikini kamsitadi. Bunga indamay o'tiramiz. Salgina gapiramiz xolos. Bu qo'rqoqlik bu. Boshqa narsa emas. Insoniy munosabat qilmayotgan davlat do'st bo'lmaydi baribir. Bu aniq. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Moskvadagi bosh konsulxonasi va Migratsiya agentligining Rossiya Federatsiyasi vakolatxonasi ushbu masalani nazoratga olgan deyiladi xabarlarda. Agarda ushbu vaziyatda O'zbekiston fuqarolari mavjud bo'lsa, ularga tan jarohat yetkazilgan bo'lsa, huquqlari buzilgan va muammolarga duch kelgan bo'lsa, Migratsiya agentligining Rossiya Federatsiyasi vakolatxonasiga murojaat qilishlari so'ralgan. Siz nima deb o'ylaysiz? Ushbu Rossiya xavfsizlik kuchlariga Rossiya tomonidan qanday chora ko'riladi? Jabrlangan migrantlarga esa qanday yordam ko'rsatiladi? Izohlarda yozib qoldiring. Shu orada bugun 2026-yil Jahon chempionati saralash bosqichining so'nggi o'yini bo'lib o'tdi. Ushbu o'yinda hamyurtlarimiz ishonchli g'alaba qozonishdi. Ushbu o'yindan so'ng futbolchilarimizga BYD avtomobillari topshirildi. Stadionda bayram boshlanib ketdi. Hamma xursand edi. Alijonov Xo'jaakbar Ulug'bek o'g'li. Har bir vakil monitorda namoyish etadi. Juda ko'pchilikda va buning uchun mana shu o'zbek futbol ommasiga Jahon chempionati deb nomlangan orzu yetkazganlar uchun barchaga rahmat aytib qolaymiz. Lekin o'yindan oldin nimalar bo'ldi? Ijtimoiy tarmoqlarda O'zbekiston va Qatar uchrashuvi uchun sotiladigan biletlar, ya'ni chiptalar sotilmasdan tugagani va 100 ming so'mlik biletlar 500 mingdan 1 milliongacha sotilayotgani ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab norozilik muhokamalariga sabab bo'ldi. Aytishadi-ku, o'zbekka dushman kerak emas, o'zimiznikilar yetadi deb. Shunday vaziyatdan foydalanib soxta biletlarni yasab sotgan firibgarlar ham paydo bo'ldi va bir necha insonlar bundan jabr ko'rdi. Ushbu soxta biletlar ham 300 ming so'mdan sotilgani haqida videolar tarqaldi. Azar falshiviy bilet, insofsizlar, haromxo'rlar shunaqa qilib sotyapti. Shu biletni kim sotgan bo'lsa, qiyomatda sizni yoqangizdan ushlaydigan odam bor. Aka, qanchaga oldingiz bilet? 300 ming so'mdan 900 ming so'mga. Mana bu original bilet. Original biletda bunaqangi yaltiraydigan joyi bo'ladi. Original bilet yaltiraydigan joyi bo'ladi. Yubqa bo'ladi va tagida mana bunaqangi kesiladigan shtrix anaqasi bo'ladi. Burchadigan narsasi bo'ladi. Azar, iltimos ehtiyot bo'linglar. Qo'ldan bilet sotib olmang. Endi Alloh ko'rsatmasin, kimdandir sotib olsangiz, falshiv bo'lib qolishidan ehtiyot bo'ling. Siz nima deb o'ylaysiz? Ushbu soxta biletlarni sotganlar 100 ming so'mlik biletlarni bu tirikchilik deb 1 million so'mdan sotgan insonlarning ishlari qanchalik to'g'ri deb o'ylaysiz? Izohlarda yozib qoldiring. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Kunning dolzarb va muhim yangiliklari bilan Davronbek Tursunboyev bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.